Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bu galgi sonimizda biz tushda marhumni ko'rish yoki marhum bilan suhbat qilish yoki yana bir marhum bilan oldi berdi qilish masalasida suhbatlashgan bo'lamiz. Demak, tushda o'likning narsa berishi yoki narsa olish haqida birinchi gaplashamiz. Doniyor alayhissalomning aytishlaricha tushda o'lik unga dunyo matosidan biror narsa berganini ko'rsa, umid qilmagan yerdan biror narsaga ega bo'lishiga dalildir, deyiladi. Agar o'lik yeydigan yoki ichadigan narsadan unga biror narsa berganini va u yeganini ko'rsa, halol rizq topishiga dalildir, deyiladi. Agar yemagan bo'lsa, ta'biri aksincha bo'ladi. Agar murda o'z libosidan biror narsa berganini va u kiyganini ko'rsa, unga o'z moli va joni haqida qayg'u g'am yetishiga dalildir, deyiladi. Allohu alam. Ibn Sirin radhiyallohu anhuning aytishicha, tushda o'lik kiyim berganini, u esa kiyganini, so'ng ichganini va odamlarga berganini ko'rsa, unga hech qanday ziyon yetmaydi, balki moli ziyoda bo'ladi, deyiladi. Agar o'lik o'z kiyimini unga omonatga berganini, so'ng undan talab qilganini ko'rsa, o'likning yomon fe'li bo'lganiga dalildir. Allohu alam, g'aybni Alloh bilguvchidir. Agar murda unga eski kiyimini berganini ko'rsa, tush egasi kambag'al bo'lishiga dalildir. Agar bergan kiyimini yangi bo'lsa, yana bergan kiyimi yangi bo'lsa, izzat va ulug'lik topishiga dalildir, deyiladi. Agar murda uni Qur'on, fiqh kitobi yoki shunga o'xshash kitob berganini ko'rsa, unga itoatlar va yaxshiliklar tavfiqini topishga dalildir. Tushda o'likning libos sotganini ko'rsa, kiyim sotuvchi bo'lishiga dalildir. Tushda o'likka biror narsa hadya qilganini, o'lik esa qabul qilmaganini ko'rsa, unga ziyon va zarar yetishiga dalildir. Allohu alam, ba'zi o'rinlarda bu teskarisini anglatishi mumkin. Marhumdan narsa olishiga qaraladi. Homilador ayol uzik olishi mumkin yoki pichoq olishi mumkin. Shunga o'xshash narsalarni olsa, qiz yoki o'g'il farzand bo'lishiga dalil hisoblanadi. O'z o'rnida yomon narsalarni qabul qiladigan bo'lsa, demak tushi buni aksi hisoblanadi, aksiga burilib ketadi. Alloh alam, buni Alloh bilguvchidir. Demak, tushda o'lik orqasidan yurmoq. Kirmoniy radhiyallohu anhuning aytishicha, tushda o'lik orqasidan yurganini ko'rsa, agar o'lik solih, yaxshi inson bo'lsa, uning yo'lini tanlashi, agar fosiq bo'lsa, uning yo'li va fe'liga ega bo'lishiga dalildir, deyiladi. Tushda o'likning yaxshi yoki yomonligini bilmay, uning ortidan tushsa, bemor bo'lishi va oqibat shifo topishiga dalildir, deyiladi. Marg'ubiy radhiyallohu anhuning aytishicha, tushda o'lik unga baland ovoz bilan javob berganini, biroq murdani ko'rmaganini tush ko'rsa, dunyodan tezda ketishiga dalildir. Allohu alam. Tushda o'likning orqasida yurib noma'lum bir uyga kirganini ko'rsa, bir kulfat, kichik bir musibat yetishiga dalildir, deyiladi. Agar murdaga qarab falon vaqtda kelgin desa va murda kelaman desa, o'sha vaqtda vafot qilishini bildiradi. Allohu alam. Agar murda solih va rostgo'y bo'lsa, u hol yuz beradi. Agar murda uni o'z tomoniga chaqirsa, uni qaytarib bo'lmasa, o'limiga dalil bo'ladi, deyiladi. Ba'zi obunachilarimiz savol beradiki, tushda bobomni yoki yaqin insonimni ko'rdim, meni chaqirdilar va men bormadim, deyiladi. Ba'zi insonni vafotidan asrab qolishi ham shunga dalil bo'lib belgi berishi mumkin. Chaqirdi va ergashdim va meni tashab ketdilar, ketkim kelgan edi, deydi. Lekin Alloh taolo umr berguvchi, umri qancha davom etguvchisini Alloh faqat bilguvchidir. O'zi xohlagan kunda, xohlagan daqiqada jonni oluvchi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun, deyiladi. Shuning uchun ham tushga qattiq bog'lanib qolmagan ma'qul. Har kimda har xil holda yuz berishi. Har kim tushida o'zini o'liklar orasida ko'rsa, amr ma'ruf va nahiy munkar bilan shug'ullanishi, biroq uni tinglashmasliklariga dalil hisoblanadi. Tushda o'lik bilan do'st bo'lganini ko'rsa, safarga borishga va bu safarda
davlat, iqbol, shodlik va xurramlik topishiga dalil hisoblanadi deyiladi. Tushda o'liklar orasida ekanini, undan o'zga tirik odam yo'qligini ko'rsa, dini buzuq odamlar bilan o'tirishga dalildir deyiladi. Agar o'zini ham murdalar kabi o'lganini ko'rsa, uning dinida ham nuqson bo'lishini bildiradi. Agar bir guruh murdalar taom yeganini ko'rsa, o'sha diyorda taom qimmat bo'lishiga dalildir deyiladi. Bu ham holatga qarab aytish mumkin. Ba'zida kichik ziyon topishi mumkin, ba'zida kichik foyda topishi mumkin. Allohu a'lam. Ja'far Sodiq roziyallohu anhuning aytishicha, tushda o'lik unga yo'l ko'rsatayotganini ko'rsa, shariat yo'lini topishiga dalildir. Tushda murda o'zini yuvayotganini ko'rsa, qarindoshlari g'amdan qutulishiga dalil hisoblanadi. Agar o'likni yerda sudrab ketayotganini ko'rsa, harom kasbdan mol yeyishi va ko'p davlat topishiga dalildir. Agar o'likni ko'tarib olganini ko'rsa, harom mol topishiga dalildir. Tushda o'liklarni tiriltirayotganini ko'rsa, yolg'onchilik bilan shug'ullanishiga dalil hisoblanadi. Tushda o'lik bilan bir xonada uxlayotganini ko'rsa, umri uzoq bo'lishiga dalildir deyiladi. Allohu a'lam. Barchamizga yaxshilikka bo'lsin. Tushda inson marhumni ko'radigan bo'lsa, ochiq yuzlik, xushro'y, ya'ni chehrasi ochiq, kiyimlari ozoda holda ko'radigan bo'lsa, albatta bu yaxshi ijobiy holatgadir. Ya'ni u marhumga nisbatan ham Allohning huzurida yaxshi ekanligi, uni g'aybda Alloh bilguvchidir. Bir ayrim belgilarni bizga his qilishimiz mumkin. Marhum Alloh huzurida o'z darajasiga ega ekanligi, ya'ni hurmatda zotda egalligini bildiradi. Ko'pincha bu holatda ikkinchi tomondan oila a'zolari, ya'ni o'sha marhumning oila a'zolari bu dunyoda tinchlik, farog'atda ekanligi, oila a'zolari bilan mehr oqibat yaxshiligini, yaxshi munosabatda ekanligini ham bildiradi. Ikkinchi tomonda masalan nisbiy tomonni oladigan bo'lsak, ko'rgan yaqinlar masalan meni urishdilar, meni so'kdilar, norizo edilar degan tushlarni ko'rdim degan obunachilarimiz bo'lsa, ularga aytishimiz mumkinki, oilaviy, ya'ni nizolar, ya'ni aka-uka, opa-singil, qavm qarindoshlar o'rtasidagi mehr oqibatni ko'tarilganligi bu marhumga nisbatan ham notinchlik berayotganligini tushunish mumkin. Bu o'rinda xulosa qilib aytadigan bo'lsak, nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emas. Ya'ni ayrim o'rinlarda folbinlarning gapiga ishonib qolish yoki shunga o'xshash yomon ilmiy amallarni qilish orqasidan ham notinchlik olib keladi, tushlarda bulg'anishlik olib keladi. Buning shifosi esa albatta Qur'oni Karim, Qur'on tilovat qilinadi, yaxshi duolar o'qib dam solinadi, namoz o'qiladi va boshqa. Marhumning vasiyati bajarilmaganligidan, ya'ni uning yo'lini tanlamaganligidan, otasi, bobosi norizo bo'lib tushda kirishligi, demakki, uning to'g'ri yo'lini farzandlari, oila a'zolari tanlamaganligidan, xato qilayotganligidan bo'ladi. Barcha tushunmovchiliklarning ham javobi mana shu yerda. Albatta Allohga qaytish, unga ibodat qilish, Qur'oni Karim o'qish, yaqinlarni yod etish bilan buni yechimi bo'ladi. Boshqa yo'li yo'q. Har xil bo'lgan narsalarga ishonib qolish, ularga ergashib qolish yaxshi emas. Keyin tushga qattiq bog'lanib qolib, demak hayotimda shu sodir bo'lar ekanda, demak men kasal bo'lar ekanman, demak men o'lar ekanman degan qoidaga yopishib qolish kerak emas. Albatta g'aybni Alloh bilguvchidir. Bizga bu tushlar kichik belgi sifatida qaraladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.